2013 yil rejissyor Bahodir Yo'ldosh tomonidan suratga olingan O'lim farishtasi filmida suratga tushgansiz. Lekin hali ham shu film menimcha chiqmadi. Yo'q, hali chiqqani yo'q. Endi mana tayyor bo'ldi, Xudo xolisa. U filmda bizada shunaqa bo'lgan ediki, endi o'sha payt Bahodir Yo'ldosh bilan, endi o'zingiz bilasiz, u odamni ham qanaqadir o'zini o'ylashlari, fikrlashlari juda ham bir boshqa. Qanaqadir rostmana Gollivudda ham qo'yamiz shu filmni degan niyatda olinganga ozgina kompyuterning grafikalarini o'sha paytda hisoblamasdan olgan ekanmiz. Keyin уже montajga kelganda уже kompyuterning grafikasini chiqimini hisoblaganimizda juda ham byudjet katta bo'lib ketuvdi. O'shanga bir 3 yilmi deyman, bir 3 yilmi 4 yil qanaqadir kino yakunlanmay qoldi. Grafika sifatida o'zi kino tugab bo'lgan ancha. Endi mana Xudo xolisa mana bu yil emas, уже mana bir 3 oy bo'ldimi bitganiga polni titrlarigacha yozilib уже tayyor turibdi. Endi Bahodir Yo'ldosh bilan aloqaga chiqqanimda endi bilmayman, mana shu sentyabrlarni biz ham endi mo'ljal qilyapmiz. Xudo xolisa endi bizaniki endi O'zbekiston, Qozog'iston, ya'ni bir necha davlatlarda qo'yishga rejaga kiritilyapti. Bu yil ko'ramiz o'sha filmni. Xudo xolisa. O'lim farishtasi filmida nafaqat o'zbek kinoaktyorlari, yetti Gollivud kinoaktyorlari, umuman nima deydi, xalqaro miqyosdagi aktyorlar ishlatilgan, ya'ni ko'plab nima deydi, urvindagi, mavqeidagi aktyorlardan foydalanilgan. Bu albatta o'ziga xos bir yutuq. Ertaga bilgan bilmagan narsalarni o'rganish uchun katta imkoniyat. Yaxshi darajadagi film baribir har bir aktyorni keyingi ijodiga ham katta bir plus olib keladi. Lekin bir tarafi bordi. O'lim farishtasi filmi o'zbek mentalitetiga to'g'ri kelmaydigan sahnalarga ham boy. Turli xil ochuv-sochuv sahnalari bor. Mana shunaqa filmda suratga tushish ertaga sizga bo'lgan qaysidir ma'noda hurmat deymizmi? Sizni muxlislaringiz oldida qanaqadir bir minusga olib kelib qo'ymasmi-ku? Endi mana qarang, savolingiz ham o'rinli, no men sizga boyiga javobimni yana bir marta qaytarib o'tamanki, misol uchun nima deymiz? Endi baribir kino filmda shunaqa narsalar bo'ladiki, misol uchun kino nafaqat O'zbekiston mentalitetiga, ya'ni mana Qozog'ga, Rossiyaga kerak bo'lsa, Amerikani, yana butun Amerika deya olmasam ham, qanaqada bir necha sanoqli kinoteatrlarda qo'yishga moslangan. Endi bizani niyatimiz nima deydi, agarda O'zbekistonda qo'yadigan bo'lsak, misol uchun bir ikkita shunaqa siz aytayotgan gapingiz bo'pti, faqatgina o'sha strip klubda shunaqa sahnalar bor, ochuv-sochuv sahnalar bor. Endi nima deydi, ssenariyda shunaqa joyi bo'lgan, u yerda bitta strip Michael degan narkodiler, narkokartel strip klubi qanaqadir xo'jayini bo'ladi. Endi o'sha kinoga siyazimli narsa, lekin biz O'zbekiston uchun boshqa versiya qilib turib, unaqa sahnalarini kesib tashlaganmiz, ya'ni u narsalar bu yerda qo'yilmaydi, lekin u narsalarni kesib tashlaganimizdagi kinoni ma'nosi o'zgarmaydi. Bu kinoni ozgina qanaqadir boyitadigan pafs deydi-yu, kinoni shunaqa joylaridan biri edi. Lekin boyagi aytganimdek, men hozir aytmayman, shu endi kinoga mana bunaqa har xil chegarasiz imkoniyatlar yaratilib, hamma bunaqa ochuv-sochuv kinolar olsin demayman. Bu ham ko'ryapsizmi, bitta anaqadan narsa deb biz birinchi bo'lib o'ylaymizki, biz ham mentalitetga to'g'ri keladimi yo'qmi deb o'ylaymiz deb. Baribir o'zbekmiz, O'zbekistonda yashaymiz, lekin mana yana bu mana shaxsiy fikrim shundaki, agarda faqat o'zini mentalitetda o'ynaydigan bo'lsa, значит faqat panorama uchun kino olishimiz kerak, ya'ni bir sanoqli auditoriya uchun kino olishimiz kerak. Lekin agar biz, ya'ni siz, men yo boshqalar jahon miqyosiga chiqadigan bo'lsa, voy, bizning mentalitetga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydigan narsani sal chetroq surib turishimiz kerak. Yana bu mana shaxsiy fikrim, to'xta aka. Endi qarang, shu fikringizga davom ettiraman deb o'z fikrim bilan qarindi. Birinchidan, haligi joyiga keladigan bo'lsa, O'zbekiston uchun qirqib turib xorijga baribir o'sha sahnalari bilan qo'yib yuboriladigan bo'lsa, u xohlasangiz xohlamasangiz baribir O'zbekiston kirib keladi boshqa yo'ldan. Bo'lishi mumkin.
internet orqali kirib kelgan. Yana bilmayman, bitta pauza qilib o'tib, kommentariya qilib o'tmoqchimanki, gapingizni tugatishingizdan oldin, men rejissyor emasman, lekin u siz aytayotgan o'sha, ya'ni strip klubda bo'ladigan sahna kinoni hech qanaqasiga, unaqasiga, bunaqasiga ma'nosini o'zgartirishga ega emas, lekin umuman sahnadan kinodan kesib tashlanishi ham mumkin, chunki bilasiz, 1-2 soatlik kinoni syomka olishi 100 soatgacha cho'ziladi. O'sha 100 soatdan kesib, 2 soat bir yaxshi mag'zli joyini tomoshabinlarga qo'yasiz. O'shanga men aytmaymanki, bunaqa bersa bu meni shaxsiy fikrim edi, lekin chunki to'g'risini aytaman, kinoni men tugagandan keyin hali boshdan oxirigacha ko'rganim yo'q, chunki rejissyorimiz hozir ayni vaqtda Los Angelesda, Gollivudda. O'shanga men hali bir o'tirib fikrlashib yoki ko'rganim yo'q. Faqatgina hozirgi biladigan narsam, shu kino tugadi, qanaqadir uni endi o'sha qo'yishi harakatini boshlasa bo'ladi degan narsaga egaman. Lekin men ko'rganim yo'q. Treylerlarda lekin qo'yilgan shunaqa keraksiz sahnalari. Agarda mazmun jihatidan hech qanaqa o'zgarishga olib kelmaydigan bo'lsa, bu narsani olib tashlangan eng a'lo variant bo'ladi, eng a'lo yo'nalish, to'g'ri qaror bo'ladi. Ikkinchi haligi fikringizga qo'shimcha qilmoqchi edim. Jahon standartlari, o'sha jahon standartida film olishimiz uchun baribir qanaqadir chek-chegaralar bo'lishi kerak emas degan fikringizga aytinglar. Xorijda ham filmlar ko'pda, yaxshi filmlar. Aynan mana shunaqa pavslar, umuman ochiq sahnada siz ham urib ketgan, uruvingni urib ketgan filmlar ko'p. Bu demak, jahon standartida shu narsa bo'lishi kerak degan tushuncha emas ekanda. Yo'q, mutlaqo unaqa emas. Keyin undan tashqari, agarda endi bu ham mening fikrim shaxsiy, O'zbekiston fuqarosimiz, baribir ertaga o'zimizni opa singillarimiz, farzandlarimiz bor. Ertaga xohlasangiz, xohlamasangiz bu narsa ta'sir qilib qolish ehtimoldan xolimasdi. Imkoniyatingiz bo'lsa, menimcha rejissyor bilan maslahatlashib shunaqa narsalarni olib tashlagan, menimcha eng a'lo variant bo'lsa kerak o'zi. Yo'q, to'g'ri, gapingizda jon bor, lekin o'shanga men to'g'risini aytib qo'ydimki, hali kinoni men ko'rmadim. Men prosta xursand bo'lgan joyim, siz hozir bu detallarni olib chiqayotgan bo'lsangiz, mening fikrimda necha yildan beri yotibdi, tezroq tugatish kerak, tezroq tomoshabinga taqdim qilish kerak. Bu mening fikrimda joylashib qolgan narsada, lekin bu kinoni ichidagi detallariga hali men bilmadim, lekin endi fikringizga qo'shilaman, to'g'risi fikringizga qo'shilaman, chunki bu yerda boshqacha versiya qilib, Amerika, Rossiyada boshqacha versiya qilsangiz, baribir hozir internetlar rivojlangan, baribir yashayapmiz, baribir kimdir ko'rishi mumkin, to'g'ri. Yo'q, ham gapingizga qo'shilaman, bitta ana jahon miqyosiga chiqish uchun unaqa ochuv-sochuv kinolarni olish kerak deb o'ylamayman, lekin bitta narsani gapirib o'tamanki, qanday film o'ziga yarasha janr bor-da, tushunasizmi? Janrga misol uchun bir xil kinolar bor, ishonasizmi? Mana misol uchun faqat qiz bilan bolani shu kinoni boshida ko'rsatadi-da, misol uchun bo'ldi, ularga boshqa narsa ham kerak emas. Amerikada olinganini ham bilmaysiz, hech qanaqa grafikasi ham yo'q. Menimcha endi u ham ssenariydan, mavzusidan, kinoni, ya'ni janriga ham bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yana bilmadim. Endi u rejissyorlarning ishi, aka, biz tushib beramiz, biz qo'ldan kelgancha yaxshi aktyorlarga ochib berishga harakat qilamiz. Endi unaqa o'ylash menimcha rejissyorlarni ishi bo'lsa kerak. To'g'ri. Lekin keyingi endi maslahat berishga balki haqqim yo'qdir, lekin qanchalik bu sizga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi bilmadim. Keyingi filmlarda ssenariyni o'rganib chiqib o'tganingizda menimcha shu narsaga e'tibor bersangiz, menimcha sizga ham foyda bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Har holda ismingiz Nurmuhammad. Yo'q. Ismingizga mos ish qiling deydi. To'g'ri. Yo'q, qo'shilaman, qo'shilaman. Ismga kelar ekanmiz, Nurmuhammad juda ham chiroyli ismdi. Shundoq ismingiz bo'la turib, Alixan bo'lib tanilib ketishingiz o'zingizga g'alati tuyulmaydimi? Yo'q, endi yo'q, buni tegida ma'nosi bormas, yoz nima uchunligini aytib beraman. Birinchidan, men boya aytib o'tganimdek, o'sha Amerikada yurgan davrimda qiziqib qolganman filmlarda ishtirok etishga. Men sizga mana hozir aytayotgan gapimga 100% garantiya beraman. Любой bitta amerikanitsi olib, meni misol uchun pasportimni qo'liga ushlatib qo'yib, mana Husnuddinov Nurmuhammadxon deb yozilgandek, shuni qo'liga bersangiz, 1.5 soatda ham otimni to'g'ri aytib bera olmaydi. 1.5 soatda ham. Nimaga desangiz, amerikanitsda bu oson.
اسمدگی اور مثلا چه جان باب تام چون واسه من آن سان اسمدگی اورگانیشکندی بزده که حیات تیت بیرامید لیکن من یاد قنقدر اکتورسکی کتاب نه اوقیگنم ده یا که قنقدر اندیویدوال کلاس اوقیگنم ده اوشه قنقدر استازلدن بره امریکه ده ایتکنیدی که اکتور برنچ بولیب آتو قنقدر آسان استقالدگن اسم بولیش کری آسان استقالدگن اسم اوش نخه اویل تاپیلی دیگن بو مثال چون اوزیلن اسمیلی بولیشه شرط همه اسم مثال چون shunaqangi ism bo'lsin ki bir marta ko'rishdingizmi o'sha misol uchun esda qolsin misol uchun Nur Muhammad misol uchun juda ham ma'noli chiroyli ism men faxrlanaman bunaqa ismim borligidan lekin bu kinoga keladigan bo'lsa bu amerikanslar aytomanu qo'limga pasportini berib qo'ysam aytoman o'shanga men qanaqadir oson даже bir o'zbeklarimiz bor edi misol uchun o'zini otini qisqartirib oson bo'lsin deb amerikancha otlab qo'yib olishadi misol uchun Nodir bo'lsa Nick تاخر بسه تام مثال چونده من مشنقه نرسدن قناقه در اناقه کمستم منگه یکمسته قناقه در اوزبی آتا قسقرترم مثال چون تاخر رو تام قویوالش اوشانی چون قناقه در اوزمگه بر قناقه در اوزمزگه بر ازیتسکی ماسرا بر نام قویمانده علی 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 خان اوزو بیاقه کگن نکی علی خان بب که دوز راست من اوتا علی ده علی بو قناقه در o'zim ismim Xan bu familiya Ali bu o'zim Ali deyishardi yo'lda mana shunaqa Ali ham Muhammad Ali'ni muxlisi bo'lganman yoshligimda boksga qiziqqanimga o'sha Ali Ali bo'lib keyin bu yoqqa kelganda nima deydi tarmoqlarda Ali Xan yozilganiga Ali Xan Ali Xan Ali Xan bo'lib ketdi shu bilan Ali Xan bo'lib ketdi men unga ahamiyat ham berganim yo'q to'g'risi endi anaqa mana Timurda lekin yozilgan rejissyorim Zinov Nur Muhammadov yozib qo'yibdi o'zimdan ham so'ramasdan mayli yaxshi endi shunaqa deb tanishsa ham xursand bo'laman.